Hindistonda buzilgan Bobur masjidi o'rnida butxona buklanadi. Bosh vazir Modi shaxsan o'zi qurilishni boshlab berdi. Ilk amali Ram xudosiga sig'inish bo'ldi. Musulmonlar uchun 500 yil davomida muqaddas bo'lgan Allohning uyida endi hindularning Ram xudosi uyi tuzaladi va uning nomi faqat zikr etiladi. Butxona poydevorning ilk g'ishtini qo'yib bergan bosh vazir Modi butun Hindiston bo'ylab o'z tarafdorlari hindu millatchilarini ruhlantirdi. Ular hozirgi onlarni uzoq kutishgan. ದುಷ್ಟ ಶಕ್ತಿಗಳು ತೊಲಗಿ ಇವತ್ತು ಜನಗಳಿಗೆ ಕೊರೋನಾ ತೊಲಗಿ ಒಳ್ಳೆಯದಾಗಲಿ ಅಂತ ಬೇಡ್ಕೊಳ್ಳೋದಕ್ಕೆ ನಾವಿಲ್ಲಿ ಇವತ್ತು ಪೂಜೆ ನಡೆಸಿದ್ದೀವಿ. Ayni paytda Hindiston son jihatdan olganda dunyoning ikkinchi eng yirik musulmon mamlakati hamdir. Biroq davlatchilik asosida doim dunyoviylik turgan. So'nggi paytlari hindular diniga katta e'tibor berilishi esa musulmonlarni xavotirga solmoqda. India is now heading towards becoming a theocratic country. India is now going to become a Hindu majority run country which goes contrary to the Indian constitution. Uttar Pradesh shtatining Ayodhya shahrida qariyb 5 asr davomida Boburilar qurdirgan masjid turgan. Lekin ko'plab hindularning ishonishicha bu masjid o'rnida aslida ularning Ram xudosi tug'ilgan bo'lgan. Boburilar kelguncha u yerda Ram butxonasi bo'lgan. Hindularning o'ylashicha Boburiy musulmonlar butxonani buzib o'rnida masjid qurganlar. Bu ishonch ortidan hindu millatchilari 1992-yili Bobur masjidiga hujum qilishadi va uni butkul buzib tashlaydilar. Shundan beri zo'ravonlik kuchayib, minglab hindu va musulmonning qoni to'kilgan. Chorak asrdan ko'pga cho'zilgan mahkama ishi esa o'tgan 2019-yili hindular foydasiga hukm chiqardi. Zotan bosh vazir Modi va uning BJP partiyasi saylovda bu joyni aynan hindularga olib berishga va'da qilgan edi. Endi buzilgan masjid o'rnida butxona qurish boshlanishi bilan bu va'da amalga oshdi. Nafaqat Hindiston, balki butun dunyo bo'ylab ba'zi hindular butxona qurilishini bayram qilishmoqda. Lekin boshqa birlari masjid o'rnida ibodatxona tiklash dinlararo dushmanlikni kuchaytiradi degan fikrdalar. It was an atrocity, it was a massacre, a lot of innocent lives were lost, and nothing can really justify that. And like, it doesn't matter what archaeological survey found what, it means nothing. And I'm Hindu myself, it sickens me, it really sickens me. Hindiston eng ko'p musulmon yashaydigan dunyodagi ikkinchi mamlakat, lekin bu yerdagi musulmonlarga qarshi adovat va hujumlar kuchaygan. Shunday holatda buzilgan masjid o'rnida hindular butxonasini tiklash bugun bayram qilinishi mumkin. Ertaga nimaga yetaklaydi? Aniq gap aytish o'ta qiyin. Lekin bir narsa aniq. Bu hindular va musulmonlar o'rtasidagi munosabatlarni yaxshilashga hissa qo'shmasligi ehtimoli katta.